Nimani istaydi aslida ayol? O'ylab ko'rdingizmi bir bor o'zingiz? Ko'rmoqchi bo'lsangiz uni baxtiyor, kifoya bir dona shirin so'zingiz. Ishoning, bir so'zdan ochilar bahor. Tabassum nigohin aylaydi vatan. Shu bir so'z tarqatar ko'nglidan g'ubor, mehr muhabbatga to'lar jonu tan. Nimani istaydi aslida ayol? Boylik, zar, xazina kerakmi unga? Maqtang, maqtovlardan tomib tursin bol. Ozgina e'tibor yetarli unga. Masalan, gulim deng, quyoshim, oyim, azizam, go'zalim, dildorim, yorim. Quyoshdek nur sochib, guldek ochilib, go'zal dildor bo'lib turadi doim. Farishta kerakmi? Mehringiz yetar. Gar sevdim desangiz, sizniki qirqchon. Yaxshi gapga ilon inidan chiqar. Yomonlikni esa qoldirmas omon. Gul bering, gullardek ketar ochilib. O'ylarin tark etmas chiroyli xayol. Butun umr sizning mehringiz kutib, bir dona gul ko'rmay o'tmasin ayol. Ko'p narsa kutmaydi aslida ayol.